Nechpul sarflar tonirovka sohasini boshlasa bo'ladi akalar instrumentiga. Bugun sizlar bilan shu haqida gaplashamiz. Sizlarga narxlarini nimalar kerak aslan shular haqida gapirib bermoqchiman. Sizlar bilan tonirovkachi Abror. Videoga like bosib, kommentariy yozish esdan chiqmasa, Instagramga oqtartirsalaringni xuddi shu tonirovkachi Abrornikida nima deydi profilimiz bor. Ancha qiziqarli videolar bor. Profilimizga kirib, yana qolgan videolarni ko'rib chiqinglar. Tonirovka sohasida bilgan narsalarni sizlarga yetkazaman. Xo'p, ketdi akalar. Ko'p vaqtlarni olmayman. Aslan birinchi o'rinda fen kerak bo'ladi. Farqi yo'q. Fenni xili ko'p. Endi men hozircha shunaqa fenni ishlataman. Faqat eng asosiysi yaxshi qizdirib, yaxshi nima deydi, qizdirganlarda normalniy kuchi bo'lsa bo'ldi. Oddiy fenlar bo'lmaydi, arzon fenlar. Keyin agarda sizlarda tok past bo'lsa, nima deydi, past tokda ishlaydigan fen olsalaring yaxshi. Faqat baland tokda ishlaydigan bo'lsa, yaxshi qizdirmaydi tonirovkani. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, biz 350 ming so'mga olganmiz. Oxirida sizlarga nechta sarflashini aytib beramiz. 350 ming so'm. Keyin faqat nimalar bilan boshlab tursa bo'ladi, o'shalarni ham tushuntirib beraman. 350 ming so'm qo'shib ketsalaring ham bo'ladi, biz oxirida ham aytamiz. Xo'p, ikkinchi darajadagi bachok kerak bo'ladi, suv bachok, suv sepib, suv olgan. Suv sepib, ya'ni o'zida havo chiqarib yuboradigan bo'ladi, ancha-muncha teshilib qolmaydi. Birinchi o'rinda mana shunaqa yaxshi bachok olib olishlaring kerak. Buni narxi adashmasam 250 ming so'm turadi, adashmasam ancha o'tib qoldi, olgan 2 yil bo'ldi. Bunaqadan bitta olib olasizlar, qarochi muammo bo'lmaydi. Xo'p, mana hozir aslan birinchisi fen ekan, ikkinchisi bachok ekan. 250 ming so'm, bu 350 ming so'm. Xo'p akalar, endi xohishga qarab bunaqa narsa olsalaring bo'ladi. Fortishga yopishtirayotganda yoki spirt ishlatganda qanaqadir joylariga buni men adashmasam shu 180 ming so'mga olganman. O'sha dollarda 15 yoki 16 dollarga oldim ekan. Shunaqa 180 ming so'm deb turaylik. Xo'p, undan tashqari shpatellarga kelamiz. Xo'p, orqa laboy va oldi laboylar urgani bunaqa shpatel kerak bo'ladi. Uzunroq, qo'lingiz yetmaydigan, mana bunaqa joyini ko'ryapsiz, yaxshi olib keling, mana bukilgan joyi, bunaqasiga urganda laboy yoki bunaqasiga oqib ketadi suvini. Shunaqasi, buni narxi adashmasam 70 ming so'm. Xo'p, yana tonirovchilarga birinchi o'rinda kerak bo'ladigan narsa rakel deyiladi. Mana bunaqa narsa. Endi ko'pchilik plastik deya ustiga ro'molchani o'rab oladi, lekin aslida mana shunaqasini olsalaring, magniti ham bor, bu yopishadi. Mana mashinaga yopishtirib ishlasalar nima bo'ladi? Muammo qilmaydi. Buni narxi 70 ming so'm. Endi akalar, men narxlar aytib ketyapman, yana bitta narsani e'tiborga olinglar. Bu biz olgan narxlar balkim 2026-yilda sal o'zgargan bo'lishi ham mumkin, lekin xomshot qilib bilib olsalaring bo'ladi. Pashti shunaqa bo'ladi, lekin hozirgi narxlar bilaman. Xo'p, endi pichoq deydimi, endi bizda shu pichoq deydi o'zbekchasi, marlonchasiga. Uni har xil biz ko'proq bunaqasini ishlatamiz, nozirog'idan bunaqasini olsalaring bo'ladi. Bittasi narxi, bunisi 20 ming so'm, bunisi 30 ming so'm. Endi bitta olsalaring yetadi, 30 ming so'm hisoblab turinglar. Bir dona boshlanishiga, endi yo'qolib olishini hisoblanadi, ikkita olsalaring ham bo'ladi 60 ming so'm. Xo'p, bitta hisobladik. Mana lezolarning har xili bor. Mana qimmatrog'i bor, arzoni bor. Yaxshisini bitta pachkasi 15 ming so'mdan. Bir dona pachkasi yaxshisini hisoblayveraylik 15 ming so'm. Oddiyrog'ini hisoblaysak 8 ming so'm. 15 ming so'mligini hisoblaylik. Xo'p, mana lezolar baqa olaylik mana. Xo'p. Keyin nima kerak bo'ladi bizga? Perchatka iloji boricha yaxshi sig'anadigan perchatka kerak. Nima deydi? Oddiy perchatka ham bo'laveradi. Kimdirlar mana rakelni o'zida qizdiradi. Biz ham bunda ham perchatka ham qizdiramiz, чтобы qo'lga kiyib olib, qo'l sezish oson bo'ladi. Oldi laboy, orqa laboy qizdirayotganda. Perchatkani ham hisoblaylik. Bu ham endi bizga berishgan, endi imindi magazindan olsalaring yaxshisi 30 ming so'm. Xo'p, endi mana bu yoqqa olib kelgan shampun. Shampunni hozirgi kunda mana Gliss ishlatamiz. Yaxshi shampun, 50 ming so'm narxi. Shundan ham ishlatsalaring ham bo'ladi, tavsiya qilaman. Yo bo'lmasam Filimon, buni ko'pchilik bilmasa kerak, buni ko'proq broneplyonka qiladiganlar biladi. Bu 30 dollar. 30 dollar turadi. Buni biz boshlanishiga mana mashina olib ishlatsalar ham bo'ladi. Gliss 50 ming so'm qo'shib turamiz. Mana bu 30 dollar. Buni broneplyonka qilayotganlaringda tonirovkani qimmatroq urayotganlaringda ishlatsalar yaxshi. Buni hozir qo'shmadim. 50 ming so'm. Endi hozir cho'tkamicha eskirib qolibdi. Endi rozi bo'lasizlar videoga. O'zi yangi bo'ladi, cho'tki bo'ladi. Video qilib yubordim endi. Tabiiy video bo'lsin, realistik bo'lsin deb. Xo'p, cho'tka 100 ming so'mga 3 ta beradi yaxshisini. Nima deydi? Rezinkalar bo'ladi, ayni chekkalarni tozalagani kerak bo'ladi. Xo'p, shpatellar. Mana bitta nozikroq shpatel, ko'rib turibsizlar. Yupqaroq bu qalin rezinkalar ichiga tiqqani bu. Nima deydi? Laboylar yoki orqa laboylar suvini chiqargani.
Bular bittasi 40 ming so'mdan narxi, ikkitasi 80 ming so'm bo'ladi. Xo'sh, bunaqa Toshkentcha deyshadi, biz ham Toshkentcha deymiz. Oddiy shpatel. Endi kimdir qizdiradi, kimdir ishlatadi. Yaxshi, qo'lga qulay. Bili narxi 15 ming so'm, adashmasam 20 ming so'mdir. Balki optimni olsam 5 ming so'm, 15 ming so'm yozaylik. Bu ham yaxshi narsa, ishlagani qulay. Xo'p, akalar, forchga urgani boshida bunaqa ishlatinglar. Yaxshi, 15 ming so'm narxi. 1.5 naqasini olsalar, kattaroq forchkalarga eshiklarni qizdirgani ham qulayroq, kichikroq. Ikkosi 30 ming so'm deylik. Atak bu qimmatroq, mayli 30 ming so'mda o'ramiz. Xo'p, yana ikkita shpatel. Endi o'zi asli ikkita shpatel bilan boshlasangiz ham bo'ladi, lekin men aslida ko'proq shpatel ishlataman, har xil joyiga. Bu shpatel eshiklarga agar yokida qalinroq plyonka bo'lsa, suvni yaxshiroq siqqani qo'lga qulay, mana ko'rib turibsizlar. Bunisi ham zo'r, ingichka uchi yaxshiroq ko'rsat. Bunisi 50 ming so'm, bunisi 30 ming so'm, 80 ming so'm akalar. Xo'p, endi bunaqa narsa bor. Buni anchadan beri ishlatmaymiz, lekin olsalar yaxshi, ko'pchilik eshikga ishlatadi. Biz ham oldin ishlatganmiz. Plyonkani yopishtirib olib, suvini chiqargani. Buni ham ishlatsalar ham bo'ladi. 70 ming so'm. Bu oldi laboylarga zo'r bunaqasiga qo'l kirmay qolganda, urgani oldi, tayin urgani zo'r narsa. Bu ham 70 ming so'm. 140 ming so'm. Olsalar ham zarar qilmaydi. Xo'p, endi mana Blue Max'lar bular nima desalar, o'sha suvni asnamni chiqaradigan. Bu uzuni, bu oldi laboylarga bunaqasiga laboy tay uzun bo'ladi. Tarbiyadan olib bilsalar, pastroq urgani ishlaydi. Buni narxi 180 ming so'm. Xo'p, yana bittasi, bu ham originali mana. Bu ham rosa qulay, qattiq rezinkalar ancha-munchaga muammo qilmaydi, zo'r suvni chiqaradi. Bu eshiklarga ham ishlatsa, laboyga ham ishlatsa bo'ladi. Buni ham narxi 180 ming so'm. Endi 3M'niki mana bu originali. Buni ham ancha-munchaga rezinkalari mana suv chiqayotganda yetilib qolmaydi, muammo qilmaydi. Buni narxi 250 ming so'm. Xullas akalar, yana bitta narsa, endi mabodo broin plyonka o'tsalaring, bunaqa rezinka kerak bo'ladi. Narxini bilib olaveringlar, buni hisoblamaymiz u. Buni narxi 70 ming so'm, buni narxi 12 dollar. Ya'ni 150 ming so'm deylik. Общий 200 ming so'm deylik. Yo'qsa bu gel hisoblanadi, 10 litrga qilinadi. Buni keyingi videolarimizda ko'rsatamiz. Общий hisobda necha pul bo'ldi? Hisoblaning. 1 million mana. Hozir mana bolalar yozib ketishdi. 1 million 795 ming so'm bo'lar ekan tonirovka boshlashga shunaqa narsalar olsalaring, mana olib kelib yaxshilab ko'rsatgan mana. Mana shuncha narsa olsalaring 1 million 795 ming so'm, 1 million 800 ming so'm desa ham bo'ladi. 1 million 800 ming so'm bilan pul tikib, tonirovka sohasini o'rganib yoki YouTubedan bizni profilimizdan ko'rib o'rgansalar ham bo'ladi. Har xil videolar qo'yib boryapmiz, onlayn o'rganib, shunaqa pul tikib 1 million 800 ming narsa olib bemalol o'rgansalar ham bo'ladi. Endi bularni qayerdan olamiz desalaring, qayerdan olamiz deb savol bersangiz, men pastga nomer qoldiraman. Bizga obuna bo'lib, yo bo'lmasa kommentariyaga menga nomer yozib yuboring desiz, men nomer yozib yuboraman. Buni sotadigan bolalar nomeri. Yoki de menga nomerimga Telegramdan yozib yuboring. Men sizga nomerini beraman. Xudo xolasa nomer berish bepul. Sizni vazifangiz like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab bersangiz bo'ldi. Xudo xolasa tonirovka bo'yicha bilgan narsalarimizni aytib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan tonirovkachi Abror bo'ldi. Yaxshi kunlar ko'rishguncha.